sizni atrof muhitingizda dugonalaringiz, tanishlaringiz perfeksionist bo'lsa agar, hozirroq aytaman, buni yig'ishtiring. Bu meni holatim, haqqoniy hayotimda bo'lib o'tgan holatdan gapiraman. 20 yildan beri bitta dugonam bilan juda ham yaqin do'st edik. Bu dugonamni perfeksionisti meni hayotimga juda ham ko'p ta'sir etardi. Gapirayotgan gapim noto'g'ri, o'zimni qilayotgan qarorlarimni noto'g'ri, hamma narsadan xato topaveradigan holatga tushgan edim. Shunday holatga kelib qoldimki, uni oldida har kunlik imtihon topshirayotgan insonga o'xshayman. Hayotda naqadar rohatlanib yashash emas, egzaminda, imtihonda yashayotganday bo'laman. Perfeksionist insonlar bilan bitta narsani tushunib oldimki, ular bilan yashash, ular bilan aloqa qilish oson bo'lmasligini. Agar siz o'z hayotingizda oson, yengil holatda o'tib yashashni xohlayotgan bo'lsangiz, konsultatsiya degan joydagi istoriyada qarashingiz mumkin. O'sha yerda tahlil qilib beramiz.